Azizlarim, manaqa kazo-kazolar дом iga kelganda manaqa chiroyli simpatiyaga bilan reklama qilgim keladida. Azizlar, qor to'xtadimi? Azizlar, mana shu men turganim orqamdagi podъезд 7-qavatidan ikki xonalik 60 kvadrat. Azizlar, havas qilib yashaydigan дом dan bugungi kunda sizlar uchun sotuvda. Azizlar, bu ikki xonali дом imizni ko'rsatishdan oldin sizlarga mana bu nimasini ko'rsatgim keldi, azizlar, площадка sini. Детский площадка deysizmi, hammasi bor. Bugun jinday sovuqligiga bolajonlarimiz chiqib o'ynamayotgan. Kecha kelsa shunday bolajonlar juda ham ko'p edi. Azizlar, qaranglar, детский площадка lari bor. Kattalarimizga shashliklar qilib o'tiradiganlari bor. Дом ni fasadiga bir e'tibor beringlar, terrasalari bor. Дом olsa shunaqa дом oling, zerikmasdan maza qilib yashaysiz, azizlar. Liftlarimiz ishlaydi. Bu дом da уже 85% odam kelib yashayapti. Kech payti kelsanglar, hamma свет lar yoniq, azizlar. Liftlarimiz ishlaydi. Ezib qo'yasiz 7-etajga. Biz hozir liftda chiqib sizlarga ko'rsatamiz. Liftdan chiqdingiz, ko'ryapsiz, koridorlarimiz pokiza, hamma remontlari bitgan. Endi kvartiramiz ichiga kirib ketyapmiz sizlar bilan, azizlar. Azizlar, kvartiraga kirib kelyapti. Bunday qilib qo'yasizlar. Xotinga yoqamanmi, chiroylimanmi deb. Xo'p, kirganimizda bu holimiz bo'lyapti. Qaranglar, azizlar, hollar ham juda ham keng. Mana санузел larimiz, mana har doimgidek. И mana yerda bitta спальный chamiz, azizlar. O'zimni mehribonlarim, qaranglar, juda ham chiroyli tushgan ekan. Eshikdan kirganingizdagi bu кухня bo'lyapti. Qaranglar. Gazlari hamma yo'g'i kelgan. Только bitta chiroyli oqartirish kerak, натяжной потолок qilish kerak. 60 kvadrat. Ha, ikki xonali katta-katta. Hammaga yoqqan, hamma yoqtirgan vannamizni, hojatxonamizni hammaga kerakligi eshiklari alohida alohidadan. Xo'p, pullariga keladigan bo'lsak, 950 dollardan yana ozgina kami bor. Oho, zalda qaranglar, yo'q, bu zal emas, to'yxona. Ha, azizlar, juda ham katta. Azizlar, 950, 950, 950, 950 kvadrat, 950, azizlar. Ikki xonali kvartiramizni nomerlarini yozinglar. 0553 bilan 54 64 74. Qaytaraman, 0553 bilan 54 64 74. Azizlar, Ravotdan, o Ravot deyman, двор dan kirganinglarda to'g'ridagi podъезд bo'lyapti. Ha, mana shu podъезд dan kirganinglarda 7-qavatli дом imiz ikki xonadan iborat, azizlar. Kvadratlari yana qaytarib aytaman, 950 dollardan ko'ryapsizlar, azizlar. Площадка larni ko'ryapsizlar, juda ham zo'r. Xo'p, adreslarimiz Qirg'iziston O'sh shahri, ana hamma bilgan Qurbanjon Datqa ko'chasi, orientirimiz Tabaka Center bo'lyapti. Azizlarim, qandaysizlar? Xo'p, davom etamiz. Tabaka Centerni oldida дом dan, azizlar, hali kvartira qolmadi. Bitta mana shu qoldi, shoshilamiz, azizlar. Zo'r narx qilib qo'ydik faqat sizlar uchun.